Tirik kitob degan narsani odamlar reklama qilib yotibdi. Bu Umid degan do'stimiz bor, u podkast qilib uni olib chiqdi. Bizda kitob masalasi, kitob o'qishlik muammosi bo'lganligi uchun uni ko'pchilik juda ko'p kitob o'qigan ekan deb qarsak chalishdi. Bu yaxshi. Kitobni targ'ibotiga yaxshi. Lekin kitobni tahlil qilib o'qimasa, nima foyda, nima zararligini ajratmasa, ko'p kitob o'qishlik zarar beradi odamga. Ko'p kitob o'qigan odamning aksariyati dovdir bo'lib qoladi. Kalla yaxshi ishlamaydigan bo'lib qoladi. Ko'p kitob o'qish maqsad emas o'zi. Maqsad to'g'ri kitob o'qish. Men rohiblar, shamanlar va domlalarni juda yoqtiraman. Men ularni soliqlardan ozod qilib, oltin, kumush paysalar beraman deydi. Nima uchun unday deysiz desa, ular meni xalqimni cho'pchaklarga ishontirib, menga bo'ysunuvchan qilib beradi. Din oddiy insonlar uchun haqiqat, faylasuflar uchun yolg'on, davlat uchun juda foydali. Endi u odamni kitob ko'p o'qigan deyishyapti. Meni bilishimcha, u kitob ko'p o'qimagan. Battan-battan sitatalarni yodlab olgan. Chunki kitobni ko'p o'qigan odam O'zbekistonda Ibn Sino haqida o'zbek jamiyatiga u odam uchta odamga aroq ichishga ruxsat bergan demas edi. Kitob ko'p o'qigan odam farosati bo'lishi kerak. To'g'rimi? Ibn Sinoni haqida bir o'ris yozgan narsani gapirishi u odamni ko'p kitob o'qimaganiga dalil. O'rislarni qanaqadir iqtibosini o'qib olgan. Chunki bizda SSSR davrida Ibn Sino qochgan, musulmonlar odamni qornini yorish taqiqlagan degan gapni singdirishgan. Unaqa emaski. Birinchi bo'lib operatsiyalar musulmonlar qilgan. Operatsiya asbob anjomlarini birinchi bo'lib Ibn Haysamga o'xshagan ulamolar taklif qilgan. Ular insonni tibbiyotida birinchi qadam tashlashgan. Ibn Sinoni muammoga uchratgan narsa uni tibbiyoti bo'lmagan. Ibn Sino o'sha davrlarda muammoga uchragan bo'lsa, falsafasi bilan, faylasuf bo'lgan. Falsafasi bilan muammoga uchragan siyosiy ma'noda. Lekin uni musulmonlar ta'qib qilmagan, musulmonlar uni o'ldirmagan yoki quvmagan. Endi shu odamni shunaqa deyapti. Qayerdan oldingiz? Men yozdim izohlariga o'zim. Qayerdan oldingiz? Keltiring javobi. Payg'ambarimiz undoq deganlar, shayton undoq degan. U hadis emas u. Siz ham tagi bittasi yozibdi. Nima bitta hadis bo'lmasa ham, baribir chiroyli narsa aytyapti-ku deydi. Yo'q. Payg'ambar aytyapti deganda chiroyli narsa u o'tmaydi. Payg'ambar aytmagan gapni aytdi deyish juda xatarli narsa. Allohning nomidan gapirish u. Payg'ambarlik da'vo qilish u. Payg'ambarning gapi vahiy hisoblanadi bizni e'tiqodimizda. Buni juda ehtiyot bo'lish kerak. Payg'ambar aytdi deyish uchun san'at kerak.